Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem hamyurtlar. Mana yurtimizda tinchlik, xotirjamlik yaqinlashib kelayotgan Qurbon hayiti bayramini kutib olish arafasidamiz. Alloh taolo bu bayramni yurtimiz musulmonlariga va butun dunyo musulmonlariga muborak qilsin. Azizlar, bu yurtdagi tinchlik, xotirjamlik eng juda ham bir katta ne'mat ekanligini esdan chiqarmaylik. Ayni mana shu kunlarda hozir dunyoni bir qancha davlatlarida mana shu musulmonlar shunday bayramda nishonlashlikdan bebahra bo'lib turganligi, ulardagi tinchlik qo'ldan ketganligi, ulardagi notinchlik mana shunga sabab bo'lib turganligidan xabardormiz. Qaysi bir davlatlarda urushlar davom etayotgan, o'sha joydagi xalq bu bayramni bayram sifatida o'tkazishlikdan bir uzoq bo'lib turganligi, ular bugungi kuni bilan yashayotganligi hech kimimizga sir emas. Lekin alhamdulillahki bizning bu yurtimiz tinchlik, xotirjamlikda bo'lib turibdi. Ibodatlarni chiroyli ado qilib turibmiz. Alloh taolo yurtimizdagi tinchlikni bardavom qilsin. Bu yurtimiz O'zbekiston juda ham ko'p millatlik davlat, juda ham ko'p dinga e'tiqod qiluvchi insonlardan tashkil topgan davlat. Lekin shunga qaramasdan Allohga hamd sanolar bo'lsin. Turli din vakillari bo'lsa-da, lekin hamjihatlikda hayot kechirayotganligi, turli millat vakillari bo'lsa-da, lekin bir-birlari bilan juda ham bir chiroyli hayot kechirayotganligi mana shu yurtimizdagi tinchlikning asosidir. Biz musulmon payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam so'zlariga amal qilgan holatda mana shu tinchlikni oliy ne'mat ekanligini bilib, buni qadriga yetib, buni asrab avaylishlikka buyurilganmiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir hadislarda aytadilar, insonlar ikki ne'matdan g'aflatda durlar. Biri tinchlik, xotirjamlik, ikkinchisi sog'lik, salomatlik. Qachon shu narsa qo'ldan ketganda buni qadrini biladilar degan. Darhaqiqat, inson o'zini sog'ligi qanchalik ulug' ne'mat ekanligini o'z vaqtida bilmas ekanda, o'sha sog'lik qo'ldan ketganda buni qadrini bilib yetar ekan, lekin unda kech qolar ekan. Xuddi shuni singari inson yurtidagi tinchlikni ham o'z vaqtida qadriga yetmas ekanda, lekin yurtdagi tinchlik qo'ldan ketganda, o'sha yurtga notinchlik kelganda inson bu tinchlikning qadri qanchalik qimmat ekanligini bilar ekan u, lekin bu ham kech qolar ekan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizlarni ogohlantirdilar. İnsanlar bu ikki ne'matdan g'aflatda qoladilar. Biri tinchlik, ikkinchisi sog'lik dedilar. Biz mana shu hadisga amal qilgan holatda yurtimizdagi tinchlikni, o'zimizdagi sog'ligini borligida qadriga yetaylikki, Alloh taolo mana shu yurtdagi tinchlikni, o'zimizdagi sog'likni bardavom aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu.